O'zbekiston madaniyati va san'ati forumi jamg'armasi mustaqilligimizning 17 yillik shodiyonasi hamda yoshlar yiliga bag'ishlab namoyish etadi. Tushunarli. Tabriklayman, uka. Ne godin? Voy. Oyog'ing qishiq ekan. Nima qildi kishi bo'lsa, boraman armiyaga, voy. Buyog'ini bilmadim, uka. Oyog'ing qishiq ekan dedim-ku, chiqib ket. Sledi shi. Necha marta aytganmasanlarga oyog'ingni yuvib kelgan deb. Voy, nima unaqa dedingiz, men xizmat qilmaymanmi? Chiqib ket, o'tir. Voy, boraman desam ketmaydi. Xo'sh, boshlaymizmi? Xo'sh. Xizmat qilasan men ukam? A? Yaxshi, eshitmaysanmi? Tushunmadim, nima deyapsiz? Tushunarli. Bu xizmat qiyin kelyaptimi o'zi? A? Yaxshi. Yaxshi ukam. Ha? Agar adiglarning pullari bo'lsa, armiyada qolib qolish iloji bor ukam? Yo'q, yo'q. Ha, mana men aytyapman senga. Bo'ldi, qancha kerak? Hozir men senga aytaman. Mana, shuni termizga borib xizmat qilib kelgan uka jonim. Sog' bo'lgin. Sledishi. Hozir boshqacha gapirayotgandingiz, o'ki? Ha. Sledishi. O'ki gapimni eshiting. Boraman dedimmi, boraman. Baribir boraman. Ha, soldat, olishdimi? Olishmadi. Nimaga? Oyog'im qiyshiq ekan. Yo'q, kalbasini sotib yursen-chi. Oyog'imni otmayman, avtomat, to'g'rimi? Dodamni olamizmi ofisda? Ha, olamiz. Ket tur. Chiq, ket tur. Qimilla, tez-tez. Baribir bir kun men sharmiyaga boraman. Palyubomu boraman. Tochni boraman. Dam-badam-badam, hayotda bandam, yurgan yo'llarimiz past. Larga hech bera olmaydi dam turgan bitganimiz bitta balan qanaqa ko'chadagi vaziyatda biz baribir yo'lini topamiz agar kimgadir yordam kerak bo'lsa biz amma kimachalar Selina. Hop. Men kelyapman. Ko'rmayapsanmi? Bor, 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 bo'laqa. Mana uchonmani doda. Och. Hop, doda. Doda. Doda? Ha. Endi ana uni ham sal kamaytirsiz bo'lardi. Yil 12 yosh o'tdasiz. Dastingizdan tinchlik yo'q. Navaralaringiz ham qatni urib to'kilib bo'lishdi-yu. Ey, menga aql o'rgatma, qo'yma. Nima qilishim o'zim yaxshi bilaman. Nashkalar! Voy, menga qara. Ha? Bu mani o'rimga kim qo'ydilaring, ha? Hamma yo'r rasvo tashlabdi-yu. To'zalib qo'ylaring, xo'pmi? Erdan deb qolishim mumkin. Assalomu alaykum, dodajon. Assalomu dodam. Yaxshi, yaxshimisiz, doda? Bo'lmasan. Keling, doda. Yaxshimisanmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Nevarashka, nevarashka. Rahmat. Keling, keling. Qarishing, ochishing. Qalay, dam olishlar yaxshi o'tdimi? Ha, yaxshi, yaxshi. Ay, balaqay. Hop. Balaqaydi. Qani ketdik. Kirin, doda. Nachili. 1 2 3 Happy birthday to you.
Svoboda! Hamma joyda. Ustoza bazar. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Rahmat, rahmat. Masa qilib to'rt yeymiz, dodajon. Ha, bu to'rt yeyni boshim ko'ramanmi? Unda ko'ra menga mana buni qadar quyib berlaring. Ana senga tug'ilgan kun. Aytuvdim-ku. To'rt yeyni o'zlaring yelaring. Hozir hammaga yetkazamiz. Bir ichkimga. Dadamni o'zlariga olib qo'yamiz. Ha, dadamga beramiz. Ha, ustini yopib qo'y. Ustini yopib qo'y. Olib qo'y bolam. Hammaga yetadi. Talingan opa. O'da. Ya, chaqiringlar kesinlar. Ya, shoshmanglar. Sizlarni oilam bilan tanishtirish esdan chiqibdi-yu. Bular mana odamlar. Yonlarida o'tirgan amakimlar. Sal qurutoyroqlar. Akam eshitmadi. Ular hozir bandlar. Kela qoling. Nima ishing bor, yeymanda? Bular ham mana amakimlar. Yonlarda o'tirgan jiyanlarim, lekin ularni bolalari emas. Amakimning yoshlari 35 da, uylanmaganlar, hali ham bo'ydoqlar. Yetish-tish, nima yapsan? Ishing bo'lar bo'ladi, omma. Mana senga mana bu. Qani bolam, salom olchi, ol. Qani bolam, piyolani uzatasan. Mana oling. Ola qop bolam, asal. To'ysa, miyoda yana bor. Qani ola qop, qani ol. Voy, asal. Choyingiz bormi? Do quriyotgan bu yigitchaning ismi Jamshid. U amakivatcham. To'rt yedirayotgan ayol uni oyisi, kenayim. Bu Nozima Jamshidning singlisi. U ham amakivatcham. Ozingni och, mana shuni yeb qo'y, xo'pmi jonim bolam? Adajonisi, salomat yeymi? Ha, ana o'tiraman. Ber, ber. Ozingni olinglar, olinglar. Xo'p. Adamning ishlari o'xshamay qolgandan keyin uyni sotib dodamniki kelishga majbur bo'ldik. Dodam, adam, amakim, kenayim, amakivachchalarim bilan bu hovlida hammamiz ahil yashab kelyapmiz. Alo. Jamshid aka, men o'ybayman. Ketmadingmi? Xo'jayin chaqiryapti bizni. Xo'jayin chaqiryapti? Bo'pti. Ha, tinchlikmi, nima gap? Xo'jayin chaqiryotgan ekan. Xo'jayin? Ha. Kimim g'ijim emasmi? G'ijim. Assalomu alaykum. Qattiqroq gapir. Assalomu alaykum. Bo's. Xo'jayin, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Chaqirtiruvmidingiz? Va alaykum assalom yigitlar. Yaxshimisizlar? Tani joningizlar sog'mi? Yigitlar yaxshimi? Ha? Chiqatoyi palajaytilari bo'lib yuribsanlarmi? Doktor chokatin nalyava naprava gashetonda. Ayro dayro shuda. Tixoniyami chiqatoyda? Hammasi zo'rmi? Eh, mushiklar. Nimaga ketib qolasanlar ishga? Ha? Nimaga? Bugun kim oldi? Amaking oldimi, ha? Yo, har yili 7 ta tug'adigan mushiking tug'dimi? Gara nima bo'ldi? Qorning og'rib qoldimi? Yo, mashinaning tagida qoldingmi? Yo, vohima qilma. O'zingizlarcha yurasanlar, ha? Jon dodarakam, deli jon dodarakam, jon dodarakam, ah, deli jon dodarakam, sandoqchayi sepi zargaran dodarakam, boja, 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 boja. Boja, boja, boja! Boja, boja! Yurubsanlar, ha? Mani tapasimda! Nima bo'ldi? Ha? Shu siz bo'z. Damasi benzinni tugab qoluvdi. Metroga tushdik keyin bolalar bilan. Ketayotgandik, baloni teshilib qolsa bo'ladimi? Uni ustiga ustak pulimiz yo'q. Keyin chiqdik, nima qilishni bilmay. Ha? Ha, xullas Jamshiddan keyin boru. O'zidan turpot changib ketdi-da, changib ketgan mahallaning ketidan kiramatsam, qarasam Oybek qochib ketyapti. Oybekning ketasi hadyang bo'ldi, qo'yilayotgan ekan, kalbasan o'q qo'yib, kalbasan olaman deb borib qarasam, hamma qochib ketdi-da, uni uraman desam, o'z-o'zidan yo'q qoldi. Mahallada bolalar oshib o'tirgan ekan, oshib ketdi, ayron ishlaring dedim, ayron ketdan vayron bo'lasan dedim, hamma sergiliga qochib ketdi. Sergiliga borsam, sergiling ketidan sigir qochib ketgan, sigir arqon olaman desam, basharimga bir tepib, basharam ikkiga kengaytirib o'rtsam, haligi anu. Bo'ldi o'chat.
Mujiki. Xullas, gap bundoq. Bizani korxonamizga vodiydagi katta bir korxonadan mahsulotlarimizning sifatini tekshirish uchun ekspert kelyapti. Ha, shunaqami? Qolish kerak. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Bu ishni sizlarning zimmangizga yuklayman. Uni chotki kutib olib, jihato shashliklaridan, bedana sho'rvalaridan yedirib, jo'natishingiz shart va zarur. Ha, shunaqa demaysizmi? O'zbekchilik mehmondorchilik demaysizmi? Chotib qo'yamiz. Bizda mana kutib oladigan. En este caso digo solo que no es una tragedia. Si a cenar no vengo, vete solo tú. Separarse digo solo que no es una tragedia. Me oyes. Y cuando volverás a casa no me encontrarás ahí. Cuando yo me iré de viaje tu teléfono no me va a seguir. No pongas cara de no saber nada. Hablar con la pared es menos duro. Yo nunca me he muerto en el baño al aeropuerto pensando que él te besaba a ti, ya lo ves. Bilganimda edi. A? A? Atir gul olardim. Здравствуйте, я Таня. Привет, Танка. Танка? И Таня. Значит, трое симпатичных парней вышли встречать меня. Отлично. А у вас есть машина? Это наша машина там, Салкине. Около дарахта. Поехали там. Поехали. Не. Спасибо. Это вам. Поехали. Долго ехать или нет? Да нет, близко. Келин, Келин, проходите. Пожалуйста. Это наша машина. Садитесь. Осторожно. Ай! Ой! Хотите что-то сказать? Ну, что же вы стоите? Вам уступить это место. Или вас сзади устроит? Как? Ну что же вы, садитесь. И давайте быстрее поедем. Я сюда. Вы не так поняли, зачем я приехала. Ой. Извините. Такое бывает. Спасибо. Ой, извините, так получилось. Тормошина ге отдаймастан. Значит, вы нас проверять пришли? Да, я буду проверять качество вашей продукции. Ну как моя тачка? Да, классная. Урод. А Ташкент? Нет такого красивого города на свете. В ресторан поедем? Хороший ресторан. Ладно, поедем. Ура! Ура! Ресторан Геморгамас! Тормозы босы! Охты! Охты! Машинаны сыкып койышыпты. Dingo. Mm-hmm.
Baxtsiz hodisa. Baxtsiz, baxtsiz. Ehtiyot bo'l mashinani qayda misam ukam? Daraxt ko'rmabsan mashinani. Qani? Buni nima deganing ham, bay-bay. Xullas keyingi safar yo'l chetidan ehtiyot bo'lib yur. Tushundingmi meni? Tushundim, aka, tushundim. Shunda bo'lsin. Ana senga restoran. Izvinite, это Ташкент. Чатой. Эх, жалко. Мошни ham кабриолет ўп қолди. Таня ham кетиб қолди. Хўжинга нима деймиз? Додамдан ham гап эшитган бўлди. Запорожье ham давдала қилди. Gapirsin-chi, bu narsa demaysanmi? Nima deyman? Iya, qutuldik Xudo xolasa. Nima? Nima? Xursansan? Akfa? Kulgu kanashma nozing, qomati sarfarozing. Kulgu kanashma nozing, ey qomati sarfarozing. Jon baxsh etar ovozing, aslo unut olmayman. Jon baxsh etar Bu nima? Yep, bu sizni mashinangiz Zaporojku. Zaporojets? Ha? Ye bu hali meni otam otasidan, buvam buvasidan qolgan avloddan avlodga o'tayotgan mashinami? Ha? A biz ham avloddan yana avlodga qolsin deb restavratsiya qildirdik, to'g'rimi? To'g'ri. Nima vatsiya? Restavratsiya. Bu nima degani? Bu degani yangilanish degani. Doda, mana qarang, bu alyumin profilni bor-ku. 20 yilgacha umuman bo'yamas ekansiz, vobshe bitta joyga qaramasiz ham bo'lar ekan. Chirimaydi. Sami glavniysi sarg'aymaydi, doda. Ha, mana, mana bitta konteyner ham bor. Ochib qo'ysangiz, kayib qilib ketasiz, doda. Mana mana bunisi. Shumizolyatsiya vakuum, doda. Ha, buni ichidachi lubboy gapni gaplashib, baqir-chaqir qilib, ashula eshitib ketsangiz ham tashqariga chiqmaydi. Chiqmaydimi? Ha, chiqmaydi. Ha? Qani tush. A? Tush, tush. Ha. Xo'p. Kalti ber. Kalti ber. Manchima? Stop. Aylanib kelar ekanmiz. O'chir. Mochot. Ana, eshigi ham yopildi. Ya. Yandiyo. Ha, zo'rmi? Bu mashinadachi? Osmonaga boraman, osmonaga. Azir, zo'r, zo'r. Chaltol. Hozir to'p to'g'rimini? Aylanishga chiqamiz. Garajga borib qo'y. Tushunarlimi? Shunday bo'lsa. Mahallada ozgina o'ylab ko'ramiz, o'ylab ko'ramiz. Mana shunaqa gaplar. Nima bo'ldi? Haligi nima bo'ldi? Uromadi. Oshir, oshir unga. Oshir, oshir, unga oshir. Endi ko'ryapti bolalar. Ha, ketdi. Ketdi, ketdi. O'zing deb. O'zing deb. Ha, deb. Ya, gapir yo'qotingizga. Salom. Seniga keldim. Nega keldim? Zarbasa, bu futbolchi agarda Aliya ko'ramiz bu yo'q. Oshir. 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 Oshir dedim. Oshir. Xotiningizga ayting, bizni xotinga o'xshab o'tirsin. Nima ketib o'tiribsiz? Mulla aka, Aliya tug'ish kerak. Biz ham top-top kirishini ko'rishimiz kerak. Hali fursat deyapti ehtimol. Bunday fursat Gol!
Bo'ldi, hamma jim o'tirsin. O'tir. Qo'ying o'yin. O'tir dedim. Hey. Ya. Ha? Bekor qildingiz ovsin. Endi gol urmoqchi edi. Yo'q. Qo'ying o'yin ko'ringlar. Yo'q dedim. O'tir. Hop, hop. Ring. Gapirsanglar-chi? Men maqomni. Bu uyda ayollarning o'rni bormi, yo'qmi? Hozir futbolning o'rni katta ayollardan ham. Ha. Maylimi gapirsam? Gapiring. Ovsinjon, bu oilada ayollarni hurmat qilishmaydi. Ha, keyin bilasizmi? Amerikada erlar xotinlarni ruxsatsiz ko'chaga bir qadam ham chiqishmas ekan. Ana. Ya bekor gap. U Amerikada. Boshqa bir shahar davlatida erkaklar ayollarni sariga o'rab qo'yib, shundoq o'tkazib qo'yadi-da, xotini eri kelguncha kim o'tiradi, kangirni aytganda vaziyatda. Ana. U yurtda ularning erkaklari sizlarga o'xshab bekor o'tirmaydi futbol ko'rib. Ko'radi. Hurmatli erkaklar, eshitdinglar. Haligi biz ayollarni huquqimizni himoya qilish? Yo. Ya. Shart emas. Nima shart emas? Nima deysiz? Erkaklar. Ha. Demak, sizlar bizasiz yashayverasizlar, to'g'rimi? Yashayveramiz. Konkretda futbol tugaguncha. Hey, menga qaranglar. Kir yuvish, ovqat qilish, bolalarni boqish sizlarning bo'yningizda. Bizasiz shularni uddalasalaring qoyil qolardim. Biz hozir tugunlarni yechtiramiz u, uyiga ketamiz. Qani qizlar, turinglar, ketamiz. Tezroq. Adasi. Manam. Ketmayman. Ketasiz. Ketasiz. Oldimga tushing, tugunlarni yechtiring. Xo'p. Bo'ldi. Tamam vasam. Mana shunday futbol ko'rasiz. Qizlar, bo'linglar, ketamiz. Tezroq ketinglar. Ular. Oyi. Ular dedim senga toqni. O'tirsam. Ho! Oyi qizlar dedi. O'g'il bola demadi. Nima farqi bor edi? Raqibga. Katta bo'lganingda bilasan farqini. O'tir. Darvozaning yuqori burchagiga sari yo'naltirilganda. Ana, oshir, oshir. Ana! Onasi. Birinchi uchrashuvimiz ishingdami? Esimdamas. Ochig'i, meni ham esimdamas. Menga qara. Agar o'sha serialni ko'rmoqchi bo'lsang, men senga yangi oboddan diskni olib keraman. O'zi ketaymi? Yo'q, qolaymi? Oshiq bo'ldim. Qosh hilola qizga. Ko'zi shahlo, mehri shalola qizga. Nechun oshno etding? Yuragim menim 18 yoshligiga, qalam qoshligiga. Voy! Adasi! Qoshimda o'sma. Ko'zimda surma-ku. Yoshim ham 18 dan ancha o'tib ketgan-u. Voy! Meni ko'zim bilan qarang, onasi. Men haqiqiy shaharliman. Rossiya manidimmi? Bir umrga sevaman sizni. Shu sal narsaga xafa bo'lasan-a? Yo'qsan, vafshi tushunmading. Futbol chempionati 4 yilda bir martagina bo'ladi-ku. 27 yildan 4 yilda bir marta bo'ladi deysiz. Ha, seriyali qaytarmaydi-ku. A seriyalini har kun beryapti-ku xotin. Ertaga yana qaytaradi. Optimalni bir ko'raychi. Ketaman. Ye. Aytmoqchi. Xotin. Hali telefon qildi menga. Kim? Kassir. Oyligingizni olib keting dedi.
Xudo xohlasa ertaga pulni olib, ayzingdami 27 yil ilgari ikkovimiz bozorga chiqqan edik. Ana shu ishni qaytaramiz. Menga ko'ynak berasa? Yo, xotin oldin tog'ora olamiz. Bolalarga rezinka, tovuqlarga don, selitra, keyin butun lashlushlar, haligi kalish-palishlar bor-ku. Ana shularni olamiz. Mana bundan ham olamiz. Ol bu yoqqacha. Sanga axir og'ir narsa ko'tarish umuman obshi mumkin emas. Qo'y var. Doktor aytgan-ku. Eshikdan chiqib qoldimi? Yomon bugur, omon bugur, ha bobom, ha. Havdim aylonayi shaxla kun. Kim o'shule totgani? O'shira vazina. Bo'lmasa hozir borib dardala qilaman. Sizmi deysiz? Mayli, mayli. He, o'rgildim san ichga arog'ingni. He, o'le arkas. Ashuni qiyimshadim odam degani. Qo'shqoq saru. Hozir devor tugasa, keyin gaplashamiz. Nima devor? Nima devor? Yo'qollaring! Bitta ekspertni kutib olishni ham eplolmadilaring, ha? Bo'ldi! Hammang ishdan bo'shadilaring! Ko'zimga ko'rinmalaring! Har kuni qo'shni mahalla devorlar bilan futbol o'ynaymiz. Bo'ldi, qachon o'ynaymiz? Hozir o'ynaymiz. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ha, to'xta, qalaysan? Yaxshimisan? Ha, qalay ishla. To'xta, bugun kinoteatrga yangi kino kelibdi, tushasanmi? Voy. Kinoga? Jinnimizam, men nima qilaman sen bilan kinoda? Abbo, yana boshladimi? Kaptonlar o'zingiz. Ketdi bolalar. Yurlaring ketdi. O'tgan safar. Men bilanchi seni ko'rganlar bor-u, ikkita erkak kino tushib olib o'tiribdi deb o'yladi-yu. Undan ko'ra kiyimingni alishtir. Gapir shu o'rganzgina qizlarga o'xshab. Nima qildi kiyimimga? Azgina qiz bola jestlardan bergan, azgina yurib salikum degan ana o'shanda borishim mumkin. Ha bo'lib qo'yanglar ham. Goodbye senga, tushundingmi? Ha? Zamirani kuzatib turibsanmi? Xo'sh, nima qilay yana? Sevalla de, oke. Ha bo'ldi endi. 8 yil yurishga yurib uzatorasan. Erga tegyapti, tinch qo'ysang bo'lardi. O'zing bilasan uydagi sharoitda. Agar pulim bo'lganda uylanardim. Nima, to'rtta qand bilan o'tadi ketadi-da to'y. Qani edi to'rtta qand bilan o'tib ketsa edi. Bo'ldi-da, nima qilasan uni qiynab kuzatib. Kuzatmayman. Uni supurishini tomosha qilaman. Supurgisini yaxshi ko'raman de. Assalomu alaykum. Amaqa yaxshimisiz? Ha, jiyan, ke. Va alaykum assalom. Amaqa bizani o'g'lingiz bilan ishdan ketdi-da, yoqmadi, azgina mayda-chuyda ishlab yuruvdi. Ishdan ketdilaringmi yo haydadimi? Nu, haydadi, keyin bizga ketdi-da. Xullas, anu 5-chi tupik ko'cha bor-u, o'sha yerda bitta turdi xola degan ayol turadi-da, fermer. Bor, bor, sut, qatiq, qaymoq bilan ish qiladi. O'shandan to'g'ridan to'g'ri olib bering, tanishsuman anu. Bittasi bilan gaplashib ko'rsang, bizga zaryad ketib qoladi. Tanishlarni ishga solib nima qilasan? Turdi xola bilan qiz o'rtoqman. Eri yo'q, beva. A? Ha, gaplashib beraman, gaplashib beraman. Ha, bo'ldi unda, ertaga gaplashib berasiz. Ishonmayman. Yo'q, ertaga emas, bugun. Bo'pti, rahmat amaqi. Rahmat. Saydin qo'yaver.
Berin adı. Ha, bu şey. Ol ol, nargın var. Kaysı birini? Ha, o şey. Maşını mı? Ha, o nargısını var. Ha, o şey, o şey. Kaysı biri? O şeyi korsat. Korsat. Ben uzun alakalı gəbləşik koyamam. Kaysı biri? Ben bi. Maşı mı? O, menge kara. Ben sen bile alakalı gəbləşik koyamam. Düşün değil mi? Assalamu aleyküm. Esselamı yığıştır. Assalamu aleyküm. Esselamı yığıştır. Oraya koyduğunuzu düşündünüz mü? Oraya. Yaman kapak koyduğunuz bari. Bildiniz mi? Terbiyesiz bu mıydı bu neyse? Tinçliyim mi? Bana karay. Bolamın rengi sargayıp kaptı. menge karay. Şuraya bir tepçi. Şuraya düşürüp koyup düşündünüz mü? Ne makalası ona? Ben bile gəbləşik olsun. Menge kara kapıray. Hop. Bırasız ha. Ben mahalle pasvanım aşında mı? Ha? Yaşayam ki ben bulup kaldım bu narsan. Eğer de onası bulup kaldı var mı? Yüzge ot koyuverdi bu dizme. Estağfurullah, estağfurullah. Oysa itce, ben buna hazırlaşma et şun dizme. Ben yıkarı haliyem oteyini hürmet kılama düşün değil mi bana? Eğer de şu oteyi bulmadan da, matkakasını toktu var aldım. Tokta, tokta, ne oldu ozu? Ozu vakiye memnun da bu gendi. Hop. Ne bu gendi? Bizi futbol oynatı dedik. Koptun tepemen durdum, keyin haligi... Yoğun kapır olsa bana şöyle. Ha, yoğun kapır olsa. Hiç kaçak bu koptu oynamak. Üyde ukesi bile şaşka oynama oturuyordu. Ana, gördünüz mü? Bu üyde oturken bugün. Bende alakası yok. Bu üyde yıkıl çubur var. Yine yoğun kapır olsa. Bu şaşka oynamakken yok idi. Koptu oynamakken düşün değil mi? Sen böyle şutta hem oğul yapır olsan ha düşün değil mi? Şutta yama ha? Aynen kurtizme de yine elde şuttu. Bizi bugün futbol oynadık. Yoğul yapır da bu zeyni oynuyor lan. Sen bir şey varsa sen düşün değil mi? Yoğul benim senden. Ne mi aman ben? Ne mi aman ben? Ben yakarım. Koş be. Ben ne iş yaptın? Ne yapayım seni bekle ben ben? Hazır. Ben uzun mu topum var bana? Kana bu yakka yürütçü. İyi. Sen de bana işin de oldu mu? Benim de oldu mu seni? Adı. Adı. Ayçi kardeşim. Aralaşma. Sen geldi koydu deşedi. Geldi koydu mu? Geldi koydu deşedi. Ada. Ama ki memleketi orta ucuzu kurtarıp attı. Atı verdi mi? Hazır. Hazır. Ot kendim yok. Şuna bakmadı mı? Şuna kaç tane? Sakrep! Uzun, mamlakası taşıdı. Elde ottu! Ben gekara he! Sen bu derecede vurma gendir! Bundan batar orada adı! Eğer de senin için bu derecede uğradıkan bu derece, hazır ben seni mor yaktırım derdim, düşün değil mi? Ne kadar iyi? Rotan iligolca. İyi oğlum. Yana kanaka kıl tepti. Oğlum sakası kem tepti. Ay korkma. Ben şuna kızı kıl tepti mi? Ben şuna kızı kıl. Ben şuna kıl tepti mi? Abi elde otti. Ay. Ay. Ya kurdayım. Kurdayım. Otasır. Otasır katkı koyduk gibi kurdayım. Bu ne kadar otanın terbiyesi zor mı ona düşün değil mi? Hamma ayıp sünde. Vurguldum. Ne kadar yerde vurken bu size? Kami kalmadı mı? Size de o tipte. Çakırı çıkıp da aşkı veremem ha mı? Yuh vurguldum. Şarmanca kıldık. Oldu mu düş? Uyuyacak yaplaşamam. Sen de kulağımız var su. Oka. Bir kar ur dizdi. Ha şu ne kaya muradı mı balana? Boşam. Ne balana sindirip koyar su bak oldu. Zaten. Zaya vakım idi endi. Oğlum, hiç nasıl kımadın mı sende? Yaman tepmadın mı sende balam? Turduhan. Turduhan. Oh! Ah! Turduhan. Karuşi. Sizi süzmeyiz ge. Bu mada. Sal başka şarap oluş kere. Ah! Assalamu aleyküm Turduhan. Cüde aklı rasa ayalsız da. Kilişken ayalsız. Şu sizi süzmeyizge işkibaz bu kaldık. Bollarımız ko. Şu süzmeyizden bize alıp realizat sıkılsak ha. Bir günde iki tonla, üç tonla hem kete verir. Anneme de dize Turduhan. Razı mısınız? Rahmat, rahmat, rahmat. Yaşı göp. İlonunu iniden çıkaradı digerleri rasıken de. Eh! Şirin kapraman da olsa sabahım zorda. Turduhan. Acayip ayalsız da.
balki o'chgandir man yodingdan. Shirin xayolingni buzdimmi? Turdi. Turdi seni yoningda. Birdan ko'rmoqchi edim o'zimni. Turdixon hayda qo'yini boqaman. Labingda pista bodom chaqaman. Turdi. Turdixon, siz faqat menga yoqadimi deb o'ylasam. Jiyanlarim ham jinni qilgan ekan u. Turdixon. Turdixon. Turdi? Men sizga Turdixon emasman. Gulchehraman. Gulchehra? Ha. Ana endi toshini ketaman. Mana sizga. Voy ofsinchi. Bola qoling. Bo'ling, yuring ketamiz. Bu uyda bir minut ham turmayman. Ketamiz. Ketdik. Men ham ketaman. Adoyim qoq ketdilar. Oying, oylaring, sallani to'polonlariga chidolmasdan 3-4kiga komandirovka ketishgan, tushundingmi? Ada, ko'zingizga nima bo'ldi? Ko'zimga haliga yarim kechasi kelyapman, bitta alkash g'irtmas oyog'ini zo'rg'a turibdi. Yo'limni to'sib olib, o'sha urmoqchi bo'ldi. Shuni urib tashladim. Bir urganda adarlıydı, turup beni urmasıydı, ayağını sındırvardım. Şuna sındırganda bir de suya böyle yıkılıp, bana bu gözümle tekip, gözüm bana şuna kaldı. Alkaş eken mi? Haa, kane işte. Alkaş, alkaş. İyi adı, oyun içlerini bilmeyen eken mi? İyi ha? Yo, tohtu! Wow! Nima qilasan, tvorokka aralashib, qo'lingdan keladigan ish qilsang-chi, kolbasa bilan shug'ullan. Hop, hop. Kolbasa chanakamizda. Qani, vopros bormi yana? Yo'q. Bo'lmasa, salla bog'chaga, salla maktabga, amin. Alloh akbar. Bismillah. Vaq, amaqa. Uning to'g'risida kaptarlarni tomosha qilamiz. Uzr ketdi. Xotinlarsiz nima qildiganda? Birat, g'urur kerak. Erkakmiz ayu. Erkak bo'lib sindirib qo'ymaylik o'zimizni o'zimiz. Ha? Bahonani ishga solamizmi? Qarroshi. Yana yarimta. Tortga tusharkanmizda. Uf. Qali? Chiroylimi? O'zgaribmanmi? Endi mamlan kinoga borasanmi? Yana yo'limni to'stingmi? Operatmisan-san? Oy qanaqa kino? Gap yo. Chiroylisan. Mahallamizdan go'zalisan. Azgina optoda turgan choching bilan tengki bo'ladi. Keyin hamma boyi bo'lar ketingdan yuradi. Azgina milliy g'ururga ega bo'lgin. O'zbekona qiz bo'lgin. Aka, odam rosa zerikib ketdi-yu. Nimasini aytasan? Bu xotinlar ham tashlab ketgani, tashlab ketgani. Bizni umuman zeritirib o'ldirmoqchimi bular? Bilmadim. Anov bor edi-yu, shaxmatmi, shashkami? Qarta ketishgan hammasini. Narda bormi, narda? Nardan ham olib ketishgan. Kartani ham olib ketishdimi? Kartani bekitib qo'yishgan. Hammasini. O'zimizni disklardan o'ynaymiz. Karta disko qilamiz. Tarqating. Hozir yaxshilab aralashtirib olay. Turtvorchi. Ana. Xo'sh. Hammaga oltidan bo'ldimi? Kozir lazer diski. Piratskiylar kimda? Manda. Qani? Yur. Mana. Alisher Fayz. Alisher Fayz. Super salon.
Ozodbek Nazarbekov. Bizde yok. Bende hem yok. Var mı? Gitti. Bitti. Yürü uke. Hoş. Setara. O? Ama ki mamunuzun yürüyün. Ooo. Viagra. Hoş. Cörebek. Yok. Yok ya mamunuzun. Sarılaşma. Ne makarası sakın? Uzun yürü olman ki. Kuru sanırım. Elton John. Şerali Cöreyim. Konkret. Uf. Kozir. Kotarin. Kotarin. Olin onu. Kotaramaz. Kotaramaz. Ben yürümem. Bakaran sen bilin. Bana bunu biliyor. Na-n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 a-
Şunu yürüyün, şunu. Kriveye zirkele. Obet, asamım. Bu oldu mu? Bu oldu, kalmadı. Ben yürüyorum. Çık git dize, meyle, meyle. Hoş. Mene bu. Mevlüde Esel Hüceyve. Kozir, şaşmaz. Üçte yıldızı bilen. Firuze, Nergize, Dilfuze. Böpte, böpte hop. Mene bunisi Ulamcan, Anvercan ve Şirali. Şimdi ukem. Mene bunlar iki avı. Pagan. Serdarhan Rahimhan bilen. Ulubik Rahmetullahi. Pagan. Bratal. Kileyle kurram oynadılı. Bana bu ki. Bana bu kim bu? Kim bu? Ay kim bu? Davran mı? Başıdı, meşine kış çıkıp kaldı. Abdülü kurban. Ne kılıyım? Kurram kim akan indi? Zamira. Sen ahirgi mertte kurup kalıyım. ertaga to'ying baxtli bo'lgan. Bilasan-u, mana sharoitim yo'q. Xafa bo'lmagin mendan, xo'pmi? Uylanish uchun sharoit bo'lish shart emas. Men oilamda shart. Unda sevgi nima bo'ladi? Men o'z axtimdan hech qachon qaytmayman. Tursin amakizga o'xshab yashamoqchimisiz? Kerak bo'lsa yashayman. Hayır, baxtli bo'l. Oyana! Adam masla kelishmadi. Usun. Zg'ircha ham qadrimiz yo'q ekan. Shuncha payt o'tsa ham birortasi kelmadi-ya. Bir balosi bor bo'ladi. Shu paytgacha kelishmadi-ya. Hey, ketayotganda, "Hoy, qayerga ketyapsan?" deb so'ramadi-ya. Точно. Bir balosi bor. Ovsin. Bir balosi borligi aniq. Yo'q-e. Tulov kunichi. Oy, ovsinjon. Men aytmaysiz, eshitmang. Mullakayiz, Turdixon, Turdixon deb alaqsirab yostiq quchoqlab chiqqanlar. Yo'g'i. Yo, meniki alaqsiramadilar. Yo, alaqsiradilarmikin uxlab qolganimda. Bilmasam. Manda bitta plan bor. Ularni qayerga borganini, nima ish qilganini aniqlaymiz. Shuni qilamiz. Amakim bilan odamlarni kuzatamizmi? Hey, hey, to'xta, to'xta. Sen shoshma. To'xta. Menga qarang aka. Shofyor ataylab shunaqa qildi. O'tangal mangiz dashini bermagan edi. Aka, biz ayollarga o'xshagan ipak oyim emasmiz-ku. Avtobusu, mashinada yursak. Piyoda ketamiz. Piyoda ketamiz. Piyoda ketamiz. Ketdik piyoda. Yo,
yürüyün. Ketayotgan bolani turqi yoqmayapti deymanga. Ko'zlari olazaray. Voy, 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 voy. Hay, adasan. Hay, hay. Voy, nima qilasiz? Tutib qolaman deb menga olib bermoqchi bo'lgan ko'ylakni pul oldirib o'tiribsiz. Hay, to'xta, shoshma. Menga bering-chi, ovsinjon. Voy, olmasam. Pullar qochib ketdi-yu. Yer yutku. Qanaqa oka? Opa degan, opa. Uzr. Ko'zingni yuvib olaman. Uzr, opalar. Pul ol. Ha, pulmi? Mana pul. Oma deymi? Yo'q, opajon. Buni qilma ikkinchi. Opajon, attak makarma ish bo'lamasman, normalni krasavchik bo'laman. Qizingiz necha yoshlik? Telefoningizni ayting. O bola, haddingni oshma. Telefon qutiram. Mana senga. Qalay? Yaxmalay. Voy, tamir hayoda edingiz. Pulni olmasdan urish kerak. Voy. A o'zingizlar gaplashib turuvdinglar-ku. Xalaqit bermay dedim-da, ovsin. Bu madaniyatsizlikka kiradi. Bu madaniyatga kiradi. Ey, mambo! Mambo etari yana, ey mambo! Salomu alaykum! Va alaykum assalom! Men bu turkala sizga kerak emasmi? Nima qilasizlar? Haligi uyda hech kim yo'q edi. Buni sotib non olmoqchi edik, choy ichmoqchi edik. Qornimiz ochib ketdi. Non olmoqchi bo'lsanglar. Ha. Hamma olaqollar. Olaq. Olib ketdik. Agar men bo'lmasam-chi, hamma ochin na olasan. Ha. Mana shu tugab qolganmiki? Tezroq yur, tugab qolishdi. Rahmat sizlarga. Salom. Boshlaring ham salomat bo'lsin. Barakallar, sekin, sekin, sekin. Endi bu yog'iga kuyov navkari kutib olsak, ancha yillashamiz. Choyinglar bormi? Bu yoqqa bitta choy olib kelgin. Rahmat, rahmat, olinglar. Xudolarni yaxshi kutib olsak bo'ldi, xudo xolasa. Sizga nima bo'ldi, aka? Nima bo'ldi sizga, aka? Aka! Aka,
توی توخته گمش نمه؟ که اویلن میمن داد گمش نمه دوسته؟ اگر شما سیز قره موزیز نیلو، قلعه سن؟ از باره من، باب تکار شمس کچی قیان شنگه جواب برسه مرد بول اکلالین باشلب کبسن که قز بولا نب ساچیزن تارت دادم اوی با کمسه مالکن که چقدر تایاش برسه او، ترجمه شمشاد، اکمنا قزی گیتی مگن سن شنچا قزیم بارو Samira bilan meni o'chirib qilmagin. Bunisi ham ortiqcha qilmaydi. Xolisi meni o'chirib qiladi, xolisi o'yinchoq qiladi, o'mmi? Xolisi ko'p to'qib tepadi, u buni ishi. Agar qo'lingizni ishini xohlasang, harakat qilib ko'r. Boy bolalari bo'lsang ham, hamma narsa mumkin degan emas sallagi. Hamma narsa mumkin. Hamma narsa mumkin. Zamirini xor qilaman. 2 kunda xor qilaman. Agar xor qilmasam, Shamshod otimni boshqa qo'yaman. Bo'pti, bo'pti. Xo'p. Okey, nima bo'ldi? Zamirim baxtlimi? Voy, nima bo'ldi? Ha, Ramayo. Oy, okey siz yurdun. Bekke. Mana senga. Na. Nima qilsan? Mana. Mana. Mana senga. Ushla, bekke. Mana. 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 Bo'ldi qallari. Chim-chim, chim-chim. Yo'q, chim-chim. Mana. Qo'rqoqsan, xalqman. Mana. Mana senga. Mana. Hozir yana bir marta taqilladigan bo'lsalaring. Aha. Bir hafta mashina haydamaysanlar. Hoy dodi. Tamam. Bular dastidan bir ish ham qilib bo'lmaydi. Mana yana qaravoz bor. Sizlarning hozir. Shirlashmalaring. Mashat. Hop, hop. Hop. Mana qara, baribir bor hozir mana qilsan. Mashat. Endi bilgidan riya. Durasan tamam. Hop. Davay. Au! Uy. Sekin, sekin. Ovozini chiqasma. To'xta, to'xta. Nima qilding? Uzr, bilmasdan urardim. Nima qilsan? Ovoz chiqmasin deb bint boylaganman. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Mamushlab tur.
Yana men shunaqa. Yana bit turaman bo'ldi bu oxirgisi. Og'zimda chiqmaydi. Ehtiyot bo'lgin. Bo'ldi, bo'ldi. Qo'lim ishib ketdi. Qara. Bo'pti. O'sha, to'r o'sha. Sekin. Sekin. Ovozingni chiqasma. Wey. Hozir ishchi bilasanmi? To'rtdan birdan aytdi. Nima qilamiz endi? Hozir jonni qochdi. Ha, o'zim o'rgataman. Suvga tushib olsang bo'ldi. Qo'lingni o'zing qilib. Voy. Masalda gullaringni ber. Bo'ldi. Olan uni. Surdi u yerda. Qo'llaring tez. Masanga o'ldirdi demmi? Nima qotasan? Qani joydan bo'lsan? Jamshid. Fozil. Jamshid. Fozil. Dur Jamshid. Yur, ketamiz Jamshid. Dur. Tura qolgin, undan qilma, tur Jamshid. Ani endi. Zakonni moshini haydamaysanlar. Всё. Ha. Спокойной ночи. Я тут спали, как вам пора. Ой. Ты чли мы? А? Бог мин, да, бу ким өліп қалды ма деп ойлапма. Бу кетиште точно өледі. Бопты яхшы ятып тур. Эй! Подъем! Подъем! Сейчас 8 боб копты! Ет, 9 бобты! Подъем! Подъем! Турилер! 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 Тез, тез, тез! Халя бурилер, тез рак! Кола халилер! Ухлы гели, койши! Ач кием, кане! Кием, кане, где, мана? А, мана, ю! Вэр, учкам, кане, мане! Бол, я мактеп кет холесан! Ey, nima qilib turibsizlar? Bormaysizlarmi maktabga? Bu akalaring, qani akalaring? Ketishdi. Asanlar nima qilib turibsizlar? Qornimiz och qoldi-yu, choy ichmaymizmi? Qanaqa choy? Maktabga kech qolyapsizlar-yu. Boringlar, boringlar. Yugurlaring, bor. Maktabimizda ota-onalar majlisi bo'layotgan ekan. Sizlarni ham chaqirishdi. Borarkansizlar? Xo'p, oying boradi. Boradi. Oying boradi. Oyim yo'qlar-ku, qanaqa boradilar? Bo'pti, biz boramiz. Boramiz. Boraring, bo'la qollaring. Obbo. Majlis bo'lsa boramiz-da majlisga. Abratan. Hozir menga qarang, bura. Qaysi maktabdan nechinchi sinfda o'qiydi bular? Nechinchi sinfda o'qiydi bular? Ey, to'xta, qaysi maktabda o'qiydilar? Qayoqqa boringlar? Aytmadilaringku.
Bu dodanın maşinasını haydiğimizde otun yoruşken mecbur bop kovumuzu ha? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Obbo! Kiyimim yoqdimi? Ha bu... Bu g'alat qiz ekan u bu! Men bilan kinoga tushasmi? Dimitr Olich bo'lganmisan? Uff! Bormayman kinoga, bormayman! Menga unaqa sodda qizlar yoqmaydi, tushundingmi? Odam degani darrov tushunish kerak. Voy! Shuni ham sezmayapsanmi? Nimani? Sevib qolgandir-da. Qara ko'zlarini. Ha, to'shini sevib qolgan, yo'lishidan ko'rinib turibdi-yu. Sizda yurak bormi o'zi? Yo, yuragim. Yo, tushundingmi? Yo. Men pochka jigar bilan yashayman, mana duk-duk uryapti. Tushunalingmi? Ikki urib qutqardingmi? Chakagim. Voy. To'xta aka. Qiz boladan kalta yedingmi? Uzr aka. Bu safar tur bera olmayman. O'g'il bola bo'lganda to'shni tur berardim. Bor-e. Sekin, sekin, sekin. Voy, voy, yildizdan chop bordingmi? Aql o'rgatib turmagan, yuzing qili. Assalomu alaykum. Bo'ldi qil, tashab ketmoningni charchab ketdi, o'zing turib. Anta kalta yegan. To'xta, nafasingni rostlab ol. Anta adam ishlashyapti. Kalta yegan bola bor-u. O'sha tog'alari, akalari butun mahallasini, buqalarini yetelab kelyapti bu yoqqa. Agar hozir ko'chani boshiga chiqmasak, mahallamizni titib tashlarmish. Nima qilamiz? Shunaqa degin. Menga qarang, ana uni ham ol. Ol. Bu yog'ini tozala, o'zi olib keladi. Olib kel. Yo'lini topamiz. Bunisi ham ol. Sen gaplashgani keldingmi men bilan? Ha? Siz bilan nimani gaplashaman? O'g'lingizni chaqiring. Men tanimayapsanmi? Kimsiz? Men mahallanishi bratan Lyoxasi bo'laman. Lyoxa, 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 dela idut neplokho. Tushundingmi? Yo'q, ham yetmayaptimi? Qoraqalpoq. Qaratam o'ylu. Desa hamma taniydi, tushundingmi? Katta ketmang, o'g'lingizni chaqiring. Ko'p gapirmang, chol. Qanaqa o'g'il? Sen men bilan gaplash, o'pasan. Knopka, o'v. Sen men uchun tufusan, bildingmi? Vabji yo'qsan. Men sanaqalarni 16 yoshimda. Cho'rni poyezd olganimda. Mana unaqa qilib sidir tashaganman, tushundingmi? Bo'yinlarini qirsillat tashaganman, bellarini qirsillat tashaganman. Shifalerijiga ta'lib tashaganman, tushundingmi? Mana asabimni buzmagin, o. Mana unaqa qilib iya deb bitta deftarchi vabshi yo'q bo'lib ketasan, o. Kom tashaganman 77 sanga o'xshaganini, tushundingmi? Mana sanaqalar bilan vabshi gaplashmayman. Bor. Borginda. Okalaringni olib kelgin. Amakilaringni, tog'alaringni, butun qardosh urug'larni, mahallangni bosib kelgin, tushundingmi? Voy, voy. Buncha ko'p. Nima do'z? Ale, do'da. Qashotda ekansizlar. Darrov mashinaga tushsangiz bo'lmasmidi? Men ovora bo'lib shuncha gapirib o'tirman-a bunga. Hozir. Aka, siz gaplashadigan odamlar ekan. Menga qarang. Bemalol gaplashavering. Chuchdan 02 uraman. Qo'rqmang, qo'rqmang, qo'rqmang. Assalomu alaykum azizlar. Eson-omon yuribsizlarmi ish qilib? Vatan mahalladan boshlanadi azizlarim. Ha, ha. Mahalla bo'lsa, yoshlardan boshlanadi. Yoshlarimizni ish qilib pachaq qo'ymaylik-da, yo'g'e.
yoshlarimiz iloyim ahil bo'lsin. Sizlarning yoshlar bilan bizlarning yoshlar hech qachon urushmasin. İlahim, yurtimiz tinch bo'lsin azizlarim. Ha ya? Aytmoqchi. Choyimiz bor edi, bir piyola, ha? Salanadim. Qayoqda turshaylarni oldida past tushishimga to'g'ri keldi. Vobshe kimsan o'zing, ha? Kimsan? Ularni oldida chimisan u? Ha, bo'yning sindirib tashlasa nima bo'lardi? Vobshe ular buqa, buqa, bildingmi? Tushunmasanmi? Agarda men bo'lmaganimda menga qara, men bo'lmaganimda. Patratish. Baxan. Agarda men bo'lmaganimda. Hibratdan bilan men bo'lmaganimda. Xonlaringga maymunlar yig'lardi. Tur olinglar. Tuzoq qo'ydingmi? Tur. Tamla alohida gaplashaman. Yur. Bir gaplashib qo'ymasang, o'zingdan ketding san bola. Uka, qop ketdi-ku. Ya. Tasay qo'l. Yasay. Men senga ko'rsatib qo'yaman, hazirlash qanaqaligini. Adasining gapini eshitdingizmi? Ha. Qasos olish uchun shunaqa hazillashganmish o'g'li. Hazillashganmish? Ha. Ular bilan sindirmabdimi? Ya, hech qat sinmagan, mayban bo'lmagan. Zarka. Agar men bo'lganda edi, hammasini oyog'ini bitta-bittalab sindirardim. Ha, yaxshiyamki, nevaralarim hech qatini sindirmabdi. Yetdimi, ada, bizga to'g'ri ish qilgan. Ha? Nimaga shu dardingni oldinroq aytmading, a? Konkret zamiriga uylantirib qo'yardim. Mayxara? Anchadan beri yaxshi ko'rasanmi uni? 8 yildan beri. Voy bilin. 8 yil. Ha. Nima demoqchiligini bilib turibman. Lekin afsuslanmasang bo'ldi. Afsuslanmaymi? O menga qara. O'ylab ko'r. Axir kuyov uni tashlab ketgan. Mahallada gap-so'z bo'lgan. To'y atboy bo'lgan. Afsuslanmaysanmi? Afsuslanmayman dedim-ku. Yaxshi. Afsuslanmasang. Ada? Oy. Beling sinib qolmasin deyman-da, o'g'lim. Onang yolg'onchi ekan. Hech qaysi o'g'lingiz sizga o'xshamaydi deydi. Mana g'irdozim ekansan-u? Ha? Ota o'g'il. Gap degani mana undoq bo'pti. Oshirin. Qara, qara, qara. O'chir, o'chir. Qaralarni qara, o'chir yormalaring. Men tushib oldim. Yuringlar. Yuringlar. Voy. Aniq shu uymi? Ha, shu, shu. Menga qara. Qo'ling ko'ksingda bo'lsin. Rahmat, qulluqda arimagin. Baraka topasan. O'tir desa o'tirib olmagin. Xo'p, bo'ladimi? Tushundingmi? Qani kendi, boshlang endi. Qani? Bismillahir rahmonir rahim. Hay, kim bor? Ey momo, man boy tariyana. Ey momo, man boy tariyana. Hay, kim bor? Kim bor? Man boy tariyana. Assalomu alaykum. Hey, kim bor? Assalomu alaykum. Ha, men bola kelib qolishdi. Axir, marhamat qilinglar. Marhamat qilinglar. Axir, marhamat qilinglar. Marhamat, marhamat. Qani, qani kelinglar, qani. Aha, o'tiringlar. Marhamat, marhamat. Kelinglar. Kelinglar, qani, qani. Marhamat. Marhamat mehmonlar. Kelinglar. Hayr. Kelinglar. Yosh bolalarimiz ko'pda. Aybga buyurmaysizlar. Kelinglar, kelinglar. Marhamat. Marhamat.
Qani marhamat. Esingizga chiqmasin. Marhamat qiling. O'tinglar, o'tinglar. Marhamat. Hozir. O'ting. Marhamat, marhamat. Emalar, kelinglar. Bismillahir rahmonir rahim. Savshatda tur. Hop, hop. Qani mana o'tiring. Qani. Amin. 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 Qadam yetib balo aytmasin. Alloh akbar. Odatda bunaqa masalalar ayollar bilan gaplashiladi. Biz ayollarimizni hammasi komandir opada bemalol gapiraveradi. Ayollarning ishini o'zimiz qiladigan bo'lib ketganmiz. Akam kirib yotdilar. Men bolalarga qarayapman. Yaxshi, yaxshi. Shu bir gapim bor edi. Gapiring, nima gapi? Haligi eshigilarga qulchilikka keldik. Qul? Ya bizga qullik kerak yo, o'zimiz ko'pchilikmiz, ha, to'g'rimi? Hamma ish o'zimiz qilyapmiz. Kuchimiz yetmasa mardikor bozorga chiqyapmiz. To'p bozori. Yo'q, sizlar tushunmadinglar. Soddaroq qilib aytganda, bog'ingizda bir gul bor ekan. Shuni bulbulimizga so'rab keldik. Xo'sh, nima deysiz, mulla aka? Qani bulbuljon, mehmon o'tiring. Rahmat, rahmat, rahmat. A, keling o'tiring. Ha, qullu, qullu. Ha, o'tira qoling endi. Ha, keyingi safar, keyingi safar. Shu safar. Ay, yo, yo. Bu bulbul o'tirmaydi. Bulbul tikka turaveradi. Ha, shu bulbuldan hammasi aylansin. Nima qilsan? Shirin. Qara, qara, ko'p to'kyapti. Ha, opke, mana, ber. Hop. Qo'lingni tegdi, qo'lingni tegdi. Tegdi, tegdi. Qo'lingni tegdi. Kecha bizadan kalta yegan bola bor-ku. Shu ishni boshlab ketdi. Do'stammi? Ha. Yana ish kelmi? Osha tellab ketdim. Nima qilamiz? Hozir bu yoqqa. Ha. Xullas bor-ku. Ha. Ha, bo'ldi. E, kuyovmisan, kuyov? Ha, qulluq, qulluq. Ichmaydi, so'kinmaydi, yomon ishlarni qilmaydi. Qizlar bilan yurmaydi. Keyin kim gap qaytarsa uradi. Shu ikkalasini yulduzi yulduziga to'g'ri kelgan bo'lsa, bir yostiqqa dumalatib qo'yaylik deb keldik. Mayli, biz nima yap edik, rozimiz. Qani, amin. Amin. Qo'shganimdan qo'sa qarasin. Alloh. Kankilar aytganingizga. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, nima bo'ldi? Nima gap? Qada bizda ayb yo'q. Hammasi o'zidan chiqdi. O'zi qilar ish qilib qo'yibdi-da. O'zimi? Keyin qilar ish qilib qo'yibdi-da, keyin chaltayib ketdi. Erkin ish emas-da bu. Ha? Haligi. Qilar ish qilib qo'yib, kaltak yeb, keyin bizdan olib ketdimi? Mani, nima? Voy, sharmanda! Nima? Kamlik qildimi? Voy, rahmat, rahmat. Ha! Kerak emas. Nima qilyapsan? Voy! Mana! Qullu, qullu. Nima? Nima kaltak yeganiga oy yetib berdingiz, so'rak. Sota. Yo, yo, yo. Voy! Mana! Voy! Rahmat, rahmat, rahmat. Qaraqa joyga olib keldingiz, tayini yo'q. Hamma yoq iflos bo'lib yotibdi. Ayollari ham yo'q, surishtirmaysizmi kennayi? Bo'l mashina zavod chiqib turay. Qalaqib mani shunaqa joyga olib kelasiz, kennayi? Voy, obrim nima bo'ladi mani? Voy, voy nima qilyapsiz? Mana ham ayolman axir. Mana. Assalomu alaykum, assalom. Yaxshisiz? Assalom. Buni qichinchiga majbur bo'lib qoldik. Nima bo'lsa zo'r. Yo, zo'r. Bu kishi o'zining bo'ladi. Shunaqa, shunaqa. O'sha qizlari, bekin, bekin. O'zi voqea mana bunda boshlandi. Hamma yo, jimda, hammamiz zo'r. Doda ishing. Maminga. Mani Jamshid. Mamma. Amakim o'g'li etdi. Qulog'iga pichiladi, bu kelib ani kuyoni orqasi tepdi, to'g'rimi? Mana dedim, tepdi. Orqasiga tepdi. Ay! Ay, meni urishmadi.
Kasulda. Jam bitdi. Mana bitdi. Muzaffar qilib qoladin, nima qilasan? Qo'y, toda. Sen qurduq sirchi, toda. Pastga tush. Bo'ldi. Buni yaxshi. Bashar chiqadi. Kasulda. Mana nesing. Ablah. Gulday qizimning nomini qora qildi ya. Endi nima qilaman? Mahalla kuyda qandoq qilib boshimni ko'tarib yuraman? Ey qo'shni. A? Qo'shni? Assalomu alaykum. Kelinglar. Assalomu alaykum. Bardammisiz? Tinchmisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Omonmisizlar? Ha. Marhamat, marhamat, o'tiring. Marhamat. Xo'sh. Endi qo'shni bu yoqqa ko'p siqilavermang. Ha. Har xil narsalarni o'ylayvermang. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Pishenizga yozilgani shu ekanda. Haligi o'g'lim men onasi akam aka gapirsa eshitishi to'g'ri. Gapiring, gapiring. Xullas, qo'shnijon bu kishini, ya'ni ukamizni o'g'illari Jamshid. Jamshidjonga? Ha. Sizdan qizingizni so'rab keldik. Yo'q, tushunmadim. Yo'q, bu yog'idan xavotir olmang, bu seriyozmi? Haligi kafilman o'zim. Bundan buyog'iga nima bo'lsa biz turibmiz. Ha. Mana aka o'ka turibmiz, ayollarimiz turibdi, bolalarimiz turibdi, ukalarimiz turibdi, hammamiz turibmiz. Jiddiy, zo'r, mana undoq bo'ladi. Shiralni aytamizmi? Ha, aytamiz. Aytamiz. Ha. Hammani og'zi ochilib qoladi. Yo'q. Shu desang, unchiz. Haligi joyga borganda, nuqul shu odamni to'xtataverar ekan jinni qilib. U beshara nima qilishni bilmay o'ylab turganda. Qayt. Hey. Ha? Ana bu shlyapa kiygan mushikchi. Mani xotinimga o'xshab yurar ekan. Topa. Mushikmush. 27 yil yashaba. Ana u blandinka. Voy! Sezdilar. Yuraklari sezdi. Turdixonga o'xshar ekan. Konkretni. Turdiga-ya? Turdiga. Voy, tovba qildim ey. Ikkinchi marta. Nima? Turdixon dedi. Hech narsa yo'q. Mushik demadi-ku. Ketdik. Yura qal. Dodo! Ha! Bo'ldi, tashib bo'ldi g'ishlarni. Bitta ham qolmadimi? Yo'q, 3.5 mingta g'ishni olib chiqdik. Ammo bitta g'urzoy o'tinni ham olib chiqdi tomga. Bo'pti, bo'lmasa hammasini yerga olib tushinglar. Pod o'lganmi? Xo'p. Nima? Tom bosib qolishi mumkin. Dodo hazillashyapsizmi? O, bu shalliga nega zani? Tushundingmi? Nima deganingiz bu? Qan chay bozor. O, shalliga to'mman. Atovchi. Chiqlaring. Chiqlaring, bu yoqqa qarashvorlaring. E, o'zingiz tashlang. Dodo masakansiz. Dodo masakansiz bizaga. Qani anularni yurishini. Boring. Dure. Ale, bo'lmoqchi. Sen maqtursan. Nega bo'ldirasan menga qarab? Akalaringga qarashvor. Qani, tezroq bo'linglar, olib chiqaring. Qarashvoring, dedi. Nima? Qarashvoring? Qaqqim yebsan. Oke. Bu nima qilganingiz, ha? He.
Nimaga yig'lab o'tiribsiz, ha? Erkaklik g'ururingiz qani? Tirnoqlari bo'sib ketibdi axir. He? Xotinga tirnoqning nima aloqasi bor, ha? Xotinim olib qo'yardi-da. Sog'indingizmi? G'urur qani, o'y, g'urur. Sog'ingan bo'lsangiz yashirmang. Nima? Kinayim bilan o'tgan kunlaringizni eslab, yig'lab o'tiribsizmi? Ko'zingiz yoshini qarang. Yo'q, yo'q. Yig'lab o'tganim yo'q. Ha. Shunchaki ko'zlarim tuyuladigan bo'lib qopti. Ya ko'zingiz. G'urur qani, g'urur. Mamda erkak bo'ling. Erkak bo'ling. Mana menga o'xshab, mana ko'ring, bilasizmi? Gardisam xotinim qo'limga qo'nadi. Erkak bo'lish kerak, aka. Erkak bo'lish kerak. Mana bu yerda o'tirib olib yig'lab o'tirganingizni qarang-ku. Bunaqa bo'lmaydi-da endi odam degani. Tushunmadim men sizni. Вообще meni uyaltirib qo'ydingiz-ku, aka. Bolalarim nima qilishayotgan ekan? Ovqat yeyishdimikin? Mana shuni o'ylab o'tirdim. Bolalarimni sog'indim. Doniyorimni ko'rgim kelyapti. Mana shuni o'ylayapman. Men siz Doniyor uxlamasdi. Yig'lab chiqardi ovsi. Mana adasiz yotaolmasdim. Doniyorim, cho'milgani borib hovuzda cho'kib ketib qolsa. Ye, ovozingizni o'chiring. Buncha sovuq. Hech hissi yo'q. Bir ikki kun qadrimiz o'tsa, emaylab kelishadi. Ko'rasiz. Bolalarimni sog'indim. Alo, jonim, sog'inib ketdim-u? Ha, tezroq keling. Bolalar ham sog'inib ketishdi-yu. Ha, erkak. Tag'in ko'zlaringiz tellaydigan bo'lib qolmasin. G'urur qani, g'urur, g'urur. Ha, qiychim hap-hap bo'lmasin. Erkak. Qada bo'ldi bular? O'sin. Yana yo'qolib qolishdimi? Qaydam? Aytmovdimmi? Birovnikiga kirib ketishgan. Ha, to'g'ri.
ای خاتون نمه بزنه پایلشتن چرچمه دیمه اه؟ نمه نه پایل واسطله او کشلنه کزت باته بودم شو فرمه دیم خاتون خانگه لبه بر براموزه شپیان لگه اخشب کزتی برگنم زیتر اینده بویگه این را خانگ سیزن بیره آنسه خرقه آنسه عیب اینده بزدن اوتب ده کی چرسل لن خانه گتیگ یرین بویگه بویگه باشلی یرین آسه بار یلیگ گنه یلیگ Ey! Ha? Hmm? Kinoga boramiz mi? Yaxshi kino kepti. A? Muhabbating bitta o'darli ekan u. Vaqtliroq etmaysanmi? Ketdingmi? Xo'p, mayli. Sen nima qilasan uylanayotgan bo'l. Yo'q, ya o'ynayman. Ketdi. Oxirgi marta salonda o'ynab qoling. Ketdi, ketdi, ketdi. Rahmat, rahmat, rahmat. Malol o'tiring. Qani o'tiring, yo'q. O'tiring, o'tiring. Aylanay Qudajon, shu to'yni o'g'limiz Jamshidjonni to'yidan keyin o'tkizsak, nima deysizlar? Voy, biz rozimiz. To'g'rimi kenday? Ha, to'g'ri. Bizaga ma'qul. Bizaga ma'qul. Ma'qul. Keyinchi, to'yimiz ham o'rtada bo'lsa. Ha. Hali oldi-berdini ham kamroq qilib, ixchamroq qilganimiz yaxshi. Ha, yaxshi, rozi bo'lsanglar bo'ldi, biz rozimiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Choyla bormi? Ha, bor. Ey mushi. Labbe. Ertadan ishga. Qudachilik endi bu yog'i. Rahmat, xo'jayim. Rahmat. Xo'p, ertadan chiqamiz. Abizatildan chiqamiz. Ha, doda. Telefonni zo'rida opsizmi? Bu nimanga? Turmadi dek lapalar kaqiga. Voy voy. Abunizi prikol mirkol bormi? Bu ustiga yuboring qani bizaga. Ha, bor. Xo'p, mana. Bitta sizni oching. Ochdim. Ay doda. Men sizga prikol dedim-ku. Nima yubordingiz? Uzr, men sekrega beradigan haligi prikolni beraman. Ay, buni o'chirib tashlay doda. Uyat bo'ladi, uyat. Tanishmay ko'ring. Assalomu alaykum, brada.